moda va kostyumlar har bir film uchun hayot mamut lala lend kartinasini olaylik har bir libos har bir manzara va sahna ko'rinishiga mos kinolardagi kiyimlar ko'rgazmasida omma ekranda ko'rganlariga o'z ko'zi bilan nazar tashlash mumkin oskarga ko'rsatilgan filmlardagi liboslaryigirma uch kartinadan yuzdan ortiq kiyim hozir shu yerda ular orasida esa oskar mukofoti uchun kurashgan liboslar ham turibdi bu ko'rgazma chorak asrdan beri tashkil qilinadi los anjelesdagi moda instituti dizayn va tijoratni quvvatlovchi maskan gollivudning eng mashhur aktyor va aktrisalari kiygan kiyimlar millionlab muxlislar xotirasida muhrlanadi liboslar sizning teringizni jumbushga keltirgan holatning ya'ni sahna ko'rinishining bir qismi deydi mutaxassislar detallar yodda qolmas lekin har bir davrning o'z kiyimi modasi bor usiz biror kinoning qadri yo'q colen atwu bu yil ikki kartina uchun yaratgan dizaynlari bilan shuhrat qozondi oskar sohibi amerika ovozi bilan gaplashar ekan har bir obraz va syujetning o'z libosi bor deydibir kartina uchun to'rt mingdan oshiq kostyum kerak bo'lishi mumkin uning ustiga bir ming ikki yuz qo'shimcha kiyim kechak kerak colen farrel va wa... kafferman ayogo singari kuchli iste'dod sohiblari bilan ishladim har birining roli va har bir ko'rinishi uchun alohida dizayn yaratasiz obrazni va uni ijro etayotgan odamni izchil o'rganasiz har bir loyiha o'ziga xos yangi dunyo ko'rgazmada oldingi mashhur kinolardagi kiyimlarni ham ko'rasiz nasiba tohir Washington. amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai